Birodarlar, bir nimani aytib ketay. Xullas, meni roliklarimni qo'yib, shunaqa esi yo'qlar odamlar bor. Meni roliklarimni qo'yib turib, soxta shafranlar sotishyapti. Unaqalarga aldanib qolmanglar. Ular bilan bizni farqimiz nima deganda, ular sizga o'zlari звон qiladi. Мошенник lar sizlarga o'zlari yozadi, o'zi telefon qiladi sizga, nomeringizni topadi. Shu Instagramda, masalan, ular men roligim turgani bilan siz uni roligini kirdingizmi, ularga xat boradi. Palonchi nima ko'rdi siz deydida, keyin sizlarga звон qiladi, sizlarga o'zi yozadi, Instagramda yozadi yoki telefon qiladi. A biznikilarda siz o'zingiz izlab, o'zingiz yozishingiz kerak mana pastdagi nomerlarga. Aldanib qolmanglar, tushundinglar? Aldanib qolmanglar. Men o'zim 5 oy dam solgan shifo shafronlar, manaqa shifo degan belgisi bo'ladi, manaqa shifo degan belgisi bo'ladi. Aldanib, shu original, aldanib qolmanglar.